dunyo kezish, sayohatga chiqish, yangidan yangi marralarni zabt etish insoniyatga xos narsa. Siz odatda boshqa mamlakatlarga sayohat uyushtirganingizda nimalarni rejalashtirasiz? Ko'proq video va suratga olish ishlari, shahar aylanish va albatta yaqinlarga sovg'a salomlar olish haqida bo'lsa kerak. Ammo bugun biz Dubayga sayohat uchun borgan va bugungi kunda dunyoning eng yetakchi tadbirkorlaridan biriga aylangan o'zbekistonlik biznesmen haqida ma'lumot beramiz. Ko'rayotganingiz hozircha shu kanali. Assalomu alaykum. Zirhli. Tushunarli qilib aytganda o'q o'tkazmaydigan yoki Brandirovni avtomobillar ishlab chiqaruvchi Inkas kompaniyasi bugun dunyoning turli nuqtalarida o'z avtomobillarini eksport qilmoqda. Mazkur kompaniya asoschisi o'zbekistonlik tadbirkor Ulug'bekxon Maqsumov hisoblanadi. Farg'ona viloyatining Marg'ilon shahrida tug'ilib o'sgan bo'lajak tadbirkor Farg'ona davlat universitetining chet tillar fakultetida so'ngra huquqshunoslik yo'nalishida tahsil oladi. Bir muddat O'zbekistonda avtomobil savdosi bilan shug'ullanuvchi kompaniyalarning birida menejerlik vazifasida ish boshlagan Ulug'bek 2006-yilda sayohat va ta'til uchun Dubay shahriga yo'l oladi. Mamlakatning biznes yuritishda katta imkoniyatlarini ko'rgan Ulug'bek o'z rejalari haqida o'ylay boshlaydi. 2006-yilda Iroqda harbiy harakatlar borayotgan chog'da u dubaylik hamkori bilan tanishadi hamda ular zirhli avtomobillar va BTR-larni qayta ishlab chiqarishga ahd qiladi. Shu tariqa ular Birlashgan Arab Amirliklari hududida zavod qurish ishlarini boshlab yuboradi. Kuchli raqobat sharoitida ish boshlagan yosh tadbirkor o'z ishiga sidqidildan yondashadi. Kechayu kunduz izlanishlar va mehnat uning kompaniyasini bugungi kunda eng rivojlangan kompaniyalar qatoriga qo'shadi. Inkas kompaniyasi avtomobillarni zirhli, ya'ni o'q o'tkazmaydigan qilib qayta ishlab chiqaradi. Kompaniya bugungi kunda shaxsiy avtoulovlar va harbiy avtomobillarni qayta tayyorlash bilan shug'ullanadi. Inkas kompaniyasi yiliga 800 ta avtomobil ishlab chiqaradi. Yirik buyurtmalar qabul qilinganda esa bu miqdor 2-3 barobarga ortishi mumkin. Kompaniya o'z mahsulotlarini Iroq, Afg'oniston, Saudiya Arabistoni, Misr, Yaman, Suriya va boshqa bir qator Afrika davlatlariga eksport qiladi. Bugungi kunga qadar kompaniyaning biror bir avtomobili nosozliklar tufayli yoki bir boshqa bir muammolar tufayli kompaniyaga qaytarib olib kelinmagan. Kompaniya asoschisi va yetakchisi Ulug'bekxon Maqsumovning hobbisi ham avtomobillardir. Bugungi kunda uning shaxsiy avtoparkida hozir 25 ta avtomobil mavjud bo'lib, ular asosan Bentley, Tesla, Ferrari, Volga va hattoki Lada Победа avtomobillaridan iborat. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lganimiz mana shulardan iborat edi. Kanalimizga obuna bo'lishni esa unutmang. Xayr, salomat bo'ling.